Assalomu alaykum, opacha. Как вас? Keldim, keldim, men keldim. Ishlagani keldingmi? Ishlagani kelmadim. Ishlagani keldim. Opa, qancha? Qancha bu shalaq? 25 ming. Buchi? 20 ming. Ikkinchi shalaqmi bu? Shalaqni maydaroq, ha? Sal maydaroq. Ha, yo'ldosh otachi, mana yo'ldosh opangizchi? Sani bobang bo'ladi. Siz bobangiz qancha? 30 ming bobo. 30 ming. Valavoychi? Bu 100 ming. 100 ming. Bu 80. Bu ham 80 ming bor, 80 ming. 60 ming bor. 60 ming bor. Ha, mana yuble qancha? Yuble. Boshqa boshqa taraf. Yuble qancha? Bu olma qani olma? Germaniya qancha bu? 15 ming. Buchi? Jannat. Jannat? Jannat. Kim? Janaqi. Janaqi. Ha, qancha? 25. 25 ming. Shaftolichi? 50 ming. 50 ming. Shalaq o'rishi? 30 ming. 30 ming. Buchi bu? Nima deydi nomi? Ha? Bu ham 50 ming. 50 ming bu ham. Mana shu yo'ldosh ota. 35 ming. 35 ming. Buchi bu yuble? 30 ming. 30 ming. Rahmat. Biz yangi otga siz narxingiz kerakda. Mahallaga bitta video tashlab qo'yamanda mana. 15 ming so'm shalaq o'rik. 15 ming so'm shalaq o'rik. To'g'rimi? 10 ming so'm sotyapti. Eshitding, ha, endi 15 ming so'm shalaq o'rik. 25 ming so'm yuble. 10 ming so'm yubleni qurib qo'ygan qoqisi. Nima qilib beradi? Nima qilib beradi? Olib kelishadi sizga, opa. Menga olib kelib bermadimi? Necha bo'lsa 7 mingdan olasizmi? Qanchadan olyapsiz optoyda? 4 ming, 5 ming olaman. 4 ming, 5 ming olasizmi axir? Yaxshi bo'lsa olaman. Ya bizda yomonlari bor. Bu olma qani olma? Germaniya. Germaniya qancha bu? 15. 15 ming. Buchi? Jannat. Jannat? Jannat. Kim? Janaqi. Janaqi. Ha, qancha? 25. 25 ming. Shaftolichi? 50 ming. 50 ming. Shalaq o'rishi? 30 ming. 30 ming. Buchi bu? Nima deydi nomi? Ha? Bu ham 50 ming. 50 ming bu ham. Mana shu yo'ldosh ota. 35 ming. 35 ming. Buchi bu yuble? 30 ming. 30 ming. Rahmat. Biz yangi otga siz narxingiz kerakda.